Berdi, aytgil Muhammad. Yolg'iz sen rasulsan butkul olamga. Kimga ko'p yaxshilik aylay, o'zing ayt. Ota onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi: "Tingla, birodar, so'zimni bir bora quloqqa ilgil. Imkon topa olsang dunyoda agar, eng avval onangga yaxshilik qilgin." Shu hikmat sharhini o'yladim uzoq. Rostdan ona erur qiblai olam. Garchi hammamiz ham padarmiz biroq. Onadan tug'ilgan payg'ambarlar ham. Hayot menga yog'dirganda balolar, oyog'imdan chalganida xatolar, yiqilmadim, egilmadim, sinmadim. Onam borku, qilib turar duolar. Mayli, meni qiynagin hayot. Mayli, meni qiynagin hayot. Qiynog'ingga bardosh beraman. Lek onamni qilgin ehtiyot. Men onamni yaxshi ko'raman. Kechalari uxlamay tong otgunicha beshigim ustida turdingiz uyg'oq. Onajon, siz meni katta qilguncha qora sochingizga oraladi oq. Onajon, siz meni katta qilguncha qora sochingizga oraladi oq. Hurmatli taniqli san'atkor Jamshidjon Dursagatov endi mana shu kuyov to'ramizning xeshu tovorlari uchun, voliday muhtaramalarimiz uchun bitta ona haqida qo'shiq bo'lsa-yu, barcha mana shu Mamatovlar oilasiga, xonadoniga tashrif buyurgan barcha qadrdon, qadrbaland siz aziz mehmon mezbonlarni davramizga chiroyli kuy raqslarga chorlab qolamiz.